zamona zayli o'zgarib tug'ruqdan keyin ham depressiya bo'lar ekan degan e, ma'lumotlar ko'payib qoldi tug'ruqdan keyin hamma ham tushkunlikka tushadimi degan savolga javob o'n foiz o'n besh foiz tuqqan ayollarda tug'ruqdan keyingi depressiya holati uchraydi bular kimlar Ə, bu insonlarni tug'ruqdan oldin ham psixologik muammolari bo'ladi masalan bolaligida onasi qiynoqlar bilan katta qilgan xo'rlangan laqab ostida katta bo'lgan qilolmaysanmi sen boshqalarga o'xshamaysan degan tayziq ostida de katta bo'lgan o'sha ayollar o'zi tuqqandan keyin ham onasining tayzig'ini esdan chiqara olmaydi go'yo umuman ayollarda o'zini onasiga nisbatan shakllangan qo'rquv -qor, onasiga nisbatan shakllangan bolaligidagi kechirolmaslik xafa bo'lish holatlari farzand tuqqandan keyin qalbidagi og'riqni kuchaytiradi ichki konflikt paydo bo'ladi men onamga o'xshagan ona bo'lmoqchi emasman ammo qanaqa ona bo'lsam yaxshi degan savolga ayol aql doirasi javob topolmaydi o'zini ayblagan onasini shu holatiga tushirgan tushirganman deb bolaligida o'ylagan o'y yu fikrlarini yo'q yo'qib tashlay olmaydi umuman olganda ayol organizmi tug'ish paytida juda katta gormonal o'zgarishlarga sabab bo'ladi bolani katta qilayotgan organizmda umuman boshqa xil garmonlar va ayol tug'ruqdan keyin normal holatiga moslashib olish jarayonida ba'zi ayollarda yana bir marta aytaman hammada bo'lmaydi va buni bo'lishi eh, bir qo'rqinchli narsa emas uni yo'qotish mumkin faqat uni bilish kerak qanaqa bo'lishini kelinglar hozir simptomlari haqida aytaman doimiy charchoq jahldorlik kayfiyat yo'qligi qovog'ingdan namcha qor yog'adi hamma yeb san och qoldingmi degan xalqni ichidagi maqol to'g'ri keladi g'am uzoq payt g'am g'ussaga cho'mish o'z o'zidan yig'lab olish kechasi uxlamaslik yoki kechasi uxlamasdan kunduzi uxlash ishtahani buzilishi ichki xavotir vahima yopishqoq fikrlar bitta ishni ketma ket bir xil ishni bajaraverish hayotni mazmunsizligi haqida ko'p fikrlash o'zini yolg'iz qilish yolg'iz his qilish o'zini ayblash o'zini aybdor his qilish vijdonan qiynalish yo'q narsadan uyalish tanasini yomon ko'rib ketish tuqqan farzandiga nisbatan miyasida yomon xayollar paydo bo'lishi va bu xayollardan o'zini ham qo'rqib ketishi kelajak haqida o'ylaganida yomon xayollardan chiqib yaxshi fikrlar paydo qilolmaslik tug'ruqdan keyingi depressiya har doim tuqqan zahoti boshlanadimi yo'q tug'ruqdan keyingi depressiya tuqqandan keyin o'n ikki oy davomida boshlanishi mumkin asosan uchinchi to'rtinchi oylarida boshlanadi ba'zan tuqqan zahoti ham boshlanishi mumkin ba'zi insonlar tug'ib kelganida hayron qolishadi o'zgarib qoldimi keliningiz o'zgarib qolganmi ovozi boshqacha gaplari boshqacha qarashi boshqachami deb qo'yishadi farzandini nafas olayotganini bir necha bor tekshirib keladi bir necha bor to'g'irlab qo'yadi oyog'ini orasiga olib katta qiladi birovga bergisi kelmaydi yoki teskarisi qo'liga olgisi kelmaydi yomon ko'rib ketadi tuqqan farzandini go'yoki ich ichida hech kimga aytmasdan xunuk tug'ilgan va xunuk tug'ilishida aybdorman deb o'ylaydi boladan ayb qidiradi ya'ni biron joyi noto'g'ri tug'ilmaganmi deb hadeb qidiraveradi mana shu holatlarda qo'rquvda панический атаки deydi vahimada va yengil tushkunlikdan to og'ir psixoz holatigacha faqat va faqat psixolog psixoterapevt nazoratda ob borayotgan akusher ginekolog endokrinolog va psixolog psixoterapevt birgalikda davolashlari kerak tug'ruqdan keyingi depressiyani turlari haqida aytib beraman fikrlash jarayonini buzilish depressiyasi tushkunlik yomon fikrlar o'zini yolg'iz his qilish o'zini ayblash o'zini bola tug'ilgan bolaga qaraolmaydigan yomon ona qo'ldan kelmayotgan ona deb his qilish ikkinchi turli depressiya fobiyaga bog'liq depressiya ya'ni qo'rquvga qo'rquv bilan fobiyani farqi nima qo'rquvni yengsa bo'ladi fobiyani yenga olmaydi o'zlari bolaga bir noto'g'ri harakat qilib qo'yishdan qo'rqish bolani ko'tarishdan noto'g'ri ko'tarishdan qo'rqish bolaga bir narsa bo'lib qolishdan qo'rqish bunaqa onalarni ko'rsalaringiz urishib tashlaydi qaynonasi urishib tashlaydi uh, xola ammalari ammo siz tushuning uh, fobiyaga bog'liq depressiyada ayol o'zini boshqara olmaydi uchinchi yopishqoq fikrli depressiya bolani qo'lidan qo'ymaslik bolani kiyimlarini bolaga berilgan ovqatlarni ketma ket juda ko'p yuvish nima qilish kerak birinchi agar yengil turi bo'lsa mehr bering o'sha depressiyaga tushkunlikka tushgan keliningiz bo'ladimi qizingiz bo'ladimi yaxshi gaplashing bunday depressiyaga tushishni asosiy sabablaridan biri o'ziga ishonchsizlik bo'ladi o'ziga ishonchsiz mana shu kelinni yoki qizingizni o'ziga ishonchli ona bo'li olishiga yordam berishingiz kerak iprolayotganligini, <imitabiliyate>, qo'ldan kelayotganligini bolani o'siyotganligini, xato qilmay tarbiyalayotganligini aytib o'qtirib boring agar kechasi yig'layotganini ko'rsangiz keliningizni bekordan bekorga turmush o'rtog'i bilan urushib olayotganini ko'rsangiz bolani ko'tarib hech kimga qo'ymasdan hech kimni qo'liga bermasdan bir o'zi bo'layotganligini ko'rsangiz unga yordam berish kerak unga faqat psixolog yordami kerak turmush o'rtog'i mana shu tug'ruqdan keyingi depressiyasi bor ayollarga ayoliga baqirib eplolmaganidan haqoratlab muomala qilishni to'xtatishlari kerak qanchalik e, tez chiqib ketadi agar yon atrofidagilar bu kasallik ekanligini tushunishsa va psixologga murojaat qilinhsa tez chiqib ketadi agar tug'ruqdan e, keyingi depressiya mana shu holatda davom etaversa e, hbir kun emas bir kun o'ziga kelib qolar deyilsa o'ylangki bu хронический ya'ni uzoq cho'zilgan depressiyaga aylanadi endi davolash qiyinroq bo'ladi bizniki bu savollarni bu sizga bergan maslahatlarimni tagida faqat psixologga boring degan murojaat yotadimi yengil turida o'zigiz ham hal qilishingiz mumkin qanaqa qilib o'zingizga ishonch paydo qiling siz ayol edingiz siz tug'dingiz ona bo'ldingiz onalikni qayerdan o'rganasiz sizning qon tomirlaringiz ichida onalik bilimi paydo bo'ldi ana shu bilim miyangizni ishlatadi siz adashmaysiz qo'rqmang sizning farzandingiz benuqson u albatta juda ham kuchli inson bo'ladi -e siz unga qarab un, yomon fikrlar qidirmang va atroflarda atrofdagilaringizni e, sizga mehr bermayotganlikda sizni tushunmayotganligida ayblashdan to'xtashingiz kerak har doim ko'z yig'lasa qo'l artadi birovni qo'li emas o'zingizni qo'lingiz artadi hurmatli meni eshitayotgan ayol ayol bu millatni joni erkak va ayol bu millatni joni ular farzand ko'rmay qo'ysa jon nafas olishdan to'xtaydi siz ana shu jonsiz bor sizda nafas oling chuqur nafas oling har bitta hujayrangizga qo'rqmaslik nafasi yetib borsin endi dunyoga boshqa ko'z bilan qarang farzandingizga buyuk duolar ko'zi bilan qarang farzandingiz albatta sizni tarbiyangizda olib kuchli inson bo'ladi orqangizga qarang kechiring bo'lgan voqealarni faqat kechirish va kechish orqali yangi obraz yangi qiyofa yaratasiz mehribon ona qiyofasini eplolgan ona qiyofasini yaratasiz faqat va faqat atrofdagilarga qarab ularga jahl baqirish yoki agressiyani ichingizga yutib nafratlanishdan voz kechib ularni do'st qilasiz va farzandingizga do'stlik nimaligini o'rgatasiz mu'rg'akligidan dushmanlikni emas do'stlikni o'rgata olasiz hurmatli aziz do'stlarim bo'lajak onalar va chaqaloqli yosh onalar albatta sizni har kuningiz baxt bilan yo'g'rilgan bunaqa hozirgi aytilgan muammolardan sakrab sakrab o'tib ketasiz sizga yuqmaydi psixologingiz зебінса Ахмедова.